oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja qirq birinchi test o'zbekcha to'plamda qirqinchi test ruscha to'plamda k plyus demak x nol ioni y ikki plyus ioni va natijada hosil bo'ladi x ikki plyus va irik nol ioni reaksiya uchun to'g'ri bo'lgan hukmni toping demak x modda oksidlanyapti x modda qaytaruvchi demak qaytaruvchi A, bu esa qaytarilyapti o'zi oksidlovchi oksidlovchi demak mana bu modda oksidlangan modda oksidlangan modda bu modda esa qaytarilgan modda ho'p qaytaruvchi ion iri plyus ikki deyapti bu ion oksidlovchi demak xato qaytarilgan ion igrik plyus ikki demak haqiqatdan qaytarilgan qaytarilgan ion irik plus ikki emas qaytarilgan ion y 0 demak bu ham xato oksidlovchi ion ik plus ikki yo'q oksidlangan ion bu demak oksidlangan ion ik plyus ikki degani to'g'ri bu xato d variant demak to'g'ri d variant to'g'ri bo'ladi